Aziz tamaşabinlər, salam Moskvadan. Mən sizlərə vinaigret salatını qanday tayyorlashini o'rgatib beraman. Sizlarga yoqqa degan umiddaman. Unga 2 dona sabzi, 3 dona kartoshka qaynatilgan, 2 dona bodring salyonisi va qizil lobiya va tovuq go'shti va qizil piyozni qovurib olamiz. Yarim oq piyozim bo'ladi. Qizil lablaba va ukrop, 1 choy qoshiq tuz, 1 choy qoshiq shakar, qizil murch ketadi. Marhamat, tomosha qilinglar. Birinchi kartoshkamizni kubik qilib to'g'rab olamiz. Endi sabzimizni qo'yib olamiz. To'g'rab bo'ldik endi. Endi qizil lobiyani solamiz. Undan keyin qizil lobiyamizni. Endi qovurilgan piyoz bilan zelenimiz solamiz. Juda vitaminga boy salat. Ko'plarni qo'nakan, doktor buyuradi, qizlar bilan yesin deb, bir o'zini yeb bo'lmaydi shu salatdan tayyorlab. Sen juda foydasi katta. Endi shakarni solamiz. Qizil murch solamiz. Endi yaxshilab aralashtiramiz.
Azizlar, salatimiz ham tayyor. Dasturxonga sussak bo'ladi. Marhamat. Hammalaringga yoqimli ishtaha yoqadi degan umiddaman.